Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Mana 2026-yilga ham kirib keldik. 2026-yilda mana yangi gazoblok, palestra bloklarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bu furada o'sha fermalarga jo'natyapmiz. Hop, 1000 ta gazoblok Yazavonga ketyapti bu. O'sha katta obyektlarga, дом larga jo'natyapmiz. Bu gazoblogimizga sertifikatlar bor. Sertifikatlarimiz 100% olingan, davlat standartlariga 100% javob beradi. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidan bo'lyapti bu video. O'zimiz seximizdan. Mana shunaqa qilib, chiroyli qilib poddonlarga terib jo'natib beramiz. Mana bu ko'rib turganinglar palestra blok bo'ladi. Mana bu uy ham mana gazoblokda qurilgan. Mana shu uyga bir yildan o'tdi mana. Hop, yomg'ir, qorlarda bemalol turgan, tom yopilmagan palestra blogimiz. Hozir sizlarga palestra blokni qattiqliklari, gazoblok, palestra blokni narxlarini aytib o'tamiz. Mana bu ham palestra blok bo'ladi. Ko'rib turganinglar, bu furadagi hammasi gazoblok. Gazobloklarimiz уже tugadi. Mana bu ko'rib turganinglar ham palestra blok bo'ladi hammasi. O'zimiz ko'mirlar, сушилка yoqiladigan ko'mirlar bo'ladi. 450 markadagi yasin sementlar mana. Bularimiz ham palestra blok qolipdek holatlari. Bu yog'imiz уже gazoblok. Gazoblokni mana ximikatlari. Bu 12 lik перегородка ga заказ qilishgan. Bundan ham 4-5 mingta заказ qilingan. 12 lik перегородка. Сушилка miz. Bu yoqda mana ikkinchi сушилка miz, bu yerda 60-70 gradusgacha isiydi. Mana shu пар yordamida gazobloklar pishib chiqadi. 14-15 soatda turib 80% qurib chiqadi gazobloklarimiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib заказ qilaverasizlar. Gazoblogimizni 17,5 ming so'mdan доставка si ichida Farg'ona ichiga yetkazib beramiz. Palestra blogimiz esa 24 ming so'mdan доставка si ichida Farg'ona, Namangan, Andijonga yetkazib beramiz palestra blogni. Gazoblogimiz faqat Farg'ona ichi 17,5 ming so'm. Bemalol telefon qilaverasizlar.